General 10:40da 5:30da 3 litrli chiqibdi. Damas uchun maxsus, Damasni o'ziga bo'lar ekan. 3 litrli. Plastik ko'k idishda. Mana. APCG bu ham originali. Mana bu ham Germaniyada ishlab chiqarilgan. Made in Germania mana. Xo'sh, bu maslani ham kelganga ko'p bo'lgani yo'q. Bu ham, bu masla ham yaqindagina keldi. Damaschilar uchun maxsus Tico Matiz tushiradi. Bor yo'g'i 230 ming masla filtri ichida. Original masla filtrni qo'shib beramiz. Ikkalasi 330 ming, almashtirib berish ichida. Kompressor bilan puflaymiz. Hammasi kompressor bilan moyni haydash, masляный filtr, maslani o'zi. Ximsizga ham qilib beramiz.